Salomat bo'ling ilohim, salomat bo'ling. Hojiga duo qiling. Keling, eshitib o'tiraylik. Endi sal Yo'q, mana bilan duo qilib qo'ying, o'tiramiz. Mana shu bilan duo qilib Endi- qo'ying hojiga. Mashrab g'azalini kuchi, mashrabni mavqi nima ekanligini ikkita uchta hofizdan eshitganman. Birinchisi O'rinboy Nuraliyev mashrab rolini o'ynagan teatrda. Ko'p o'qigan. Keyin bir kun so'radim, qanaqa? Tushunmayman dedim. Bu mashrab yozishni bilmagan bo'lsa, kiyim kiyishi palak-parch kiygan bo'lsa, qanaqa bu mashrab g'azallari bu? Bizam O'rinboyga menga qarab turib, sen buni so'ragan payting hozir 5 vaqt namozda qoyim bo'lasan. Allohning o'yini ko'rib kelgansan. Senga gap shuki, mashrab shunaqa avliyo odam bo'lganki, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni yozishni bilmaganlar dedi. U kishi ham aytib yurgan dedi, sahobalar yozgan. Xuddi shuni singari mashrab g'azallarini ham yonda yurganlar, chiroyli g'azallar bo'lgani uchun yozib qolgan. İkincisi, Türkiye'de Şeral Jo'rayev televideniyada konsert beryapti. Şurada savol berishdi. Xo'sh dedi, siz mana dedi, mashrab g'azallarni suylashni bilasizmi dedi. Shunda Sheraga zukko rosa keng tafakkur qiladigan odam bo'lganligi uchun, ilmi juda yetarli bo'lganligi uchun shunaqa javob qildiki, bu dedi, shoir g'azalxonlarni hammasini betorat aytsa bo'ladi. Faqat mashrab g'azallarga tahoratsiz yondosh bo'lmaydi. Bu odam shunaqa avliyo odam. Men doim tahoratni aytib beraman. Mashrabda g'azalni aytib beraman. Nima uchun aytdim? Mashrab g'azallarga yondashiladigan bo'lsa, ilojini boricha Sheragamni ham sheral bo'lib ketishini sababi asosan poklanishga boshlangandan keyin boshlangan. Sheragam namozga yotib pokiz yuradigan bo'lgandan keyin Sheragani bilasizlarmi, 80-78-yillar atrofida muzikalar zo'r bo'lmagan. Faqat chiroq. Chunki xalq talab qilavergan tor doirada varlarga aytilardi, keyingi paytda bilasizmi, Alloh taolo Sheragani o'ziga ham fayz berdi. Sheragani o'zining ko'rinishini ham chiroyli qilib qo'ydi. Ko'rinishining chiroyli bo'lishining sababi nuroniy degan gapni ko'p eshitgansizlar. Nurni qaydan oladi degan gapni javobi shu ekanki, faqat nur Allohning kalomidan chiqadi. Sheraga ko'p Qur'on o'qigani uchun keyingi paytda Alloh taolo Sheragaga shuni jamoliga, ko'rinishiga ancha fayz berib qo'ydi. Shuning uchun nur olgan odam bo'ldi, nuroniy bo'ldi. Demoqchimanki, har bir narsani qilishdan oldin o'ylab, buni desam nima bo'larkan, mana bo'lsa nima bo'larkan, mendan oldingilar nima qilgan degan narsa qarab aytiladi. Shuning uchun bola bu san'atni nonni yeyish oson ish emas. Chunki bizda yerga kelsang 200 ta odam turgan bo'lsa, 200 tada hech bo'lmasa 50-60 tasiga yoqtira olsang ham katta gap. 150 tasi quloq solmaydi, aytyapti-da deydi. Ana shu ham katta narsa. Sheragani bir odati bo'lardiki, bir to'y kiradigan bo'lsa, baqirib to'xtab turinglar, aytib olay demasdi. Boshlardi, aytardi, ikkitasini chayqaltirib olsa bo'ldi, qolgan chayqaladi derdi-da. Ana shunaqa odamlarga to'xta qilib, hurmatni miltiq bilan talab qilib bo'lmaydi. Hurmat oladigan darajada xizmatini qilib qo'yish kerak bo'ladi. Endi bu sizlar shu Andijon odamsizlar. Andijon san'at maktabi juda boshqa narsa. Sizlarni yurish turishinglarni, bosgan qadaminglarni bizga qaraganda ko'proq odam afsuslar qiladi. Mana aytdim, mana aytdim, bunaqa ekan deydi. Shuning uchun har bir narsani qiladigan paytda bekam ko'z qilishga harakat qilaylik. Biz san'atkor emasmiz, lekin san'atni tushunamiz. Buni
xashakisini emas, eng zo'rlarini eshitganmiz. Bahodir akangiz biz bu narsalarni eng yuqorisini eshitganimiz uchun uncha narsa quloqlarga kiravermaydi. To'xtamaslik kerak. Ilojini boricha mukammal narsani aytishga harakat qilish kerak. Hozir Tursunboy ham aytdi. Bu ancha narsa aytdi. Bu g'azalni bu yerda buncha odam singdiradigan odamlar emas. Singadigan narsani aytib ketilaveradi, bir joyi bo'lsa aytiladi. Auditoriyaga borsa, kollejdir, institutdir desa, u yerda bemalol qilsa bo'ladigan narsa. Shuning uchun qisqa, chiroyli, yoqimli narsa qilish harakatda bo'laverasiz. Mana yoshingni qancha yosh bizdan bir yerga yo'riqqa borsangiz, shu cho'kkalab o'tirgan bo'lsangiz, qo'rg'onni cho'zib olsa malol keladi. Sal qisqaroq kelganda yaxshi bo'ladi. Shuning uchun hamma qisqa, chiroyli, soz narsani qilaversa yaxshi bo'ladi. Ishlaringizga omad. San'atda doim fayzli bo'ling. Yaxshi odamlarni havas qilib boraversangiz, baribir erishasiz. O'sha eskilardan gap bor, yaxshilarga yondashtirgin deydi. Yomonlarga yaqinlashmang. Bahodir akangiz 80-yillar bag'da haqqiga bo'lsa, 80-larda haqqiga bo'lsa, hozirgacha agibkechiligimiz bor. Bu odam bu qilib turgan ishidan jamoat manfaat ko'rmaydi. Bo'ldi, hojiga boraman deb kelib, biz pulimizni olib ketyapti. Yurt tinch bo'lsin, osmon sop bo'lsin. Mana bugun sherakani xotiraladik, edik, ko'pchilikni xotiraladik. Alloh taolo joylari jannatdan bo'lsin. Ruhlari shod bo'lib, shod ketsin. Yaratgan egam yurt tinch qilsin, osmonimiz sop qilsin. Podshoyimiz odil saxiy qilsin. Jumla mo'minlar farzandiga omad bersin, u xotirda bizlar farzandiga omad bersin. Xonadonimizga tinchlik, omonlik, sog'lik, salomat. Alloh hozirga salomat bo'ling. Shahar bolam. Namanganga kelsa, shu joy. Xudo xolasa kelib bemalol shu Bahodir akangiz bilan qanaqa aka o'zingiz shunaqa deb kelaveradi.